طوبى لمثلك حافظ القران طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عز لرز لربنا من إن شاء الله سرز لربنا قرآن الكريم دعى مد لربنا تنشيتوا ديك قرآن الكريم مد يعني demak ular ikki xilga bo'lindi madda tobiiy ya'ni madda asli maddi far'iy bo'ldi madda tobiaiy nima edi biz kecha darsda bilib o'tdik madda maddi, maddi tobiiy hech qanday hamza yoki sukun sababli cho'zilmaydi balki illat harflar ya'ni uh, mad harflari uchta dedik mad harflari oldi fatha bo'lganligi uchun mujarrad shundayki oldi fatha bo'lganligi uchun ikki harakat miqdorida cho'zilib qolishlikka madda tobiiy deyildi masalan qola qola qofdan keyin nima bor mad bor mad o'z o'zidan ikki harakat miqdorida cho'zilyapti ikki harakat miqdorda cho'zilyapti masalan kasra ham xuddi shunday kasra ham nima ya harf mad ya harf ham oldi kasrali bo'lsa oldi har qanday bo'lishidan qat'iy nazar oldi kasrali bo'lsa u ham ikki harakat miqdorida cho'ziladi masalan qiyla qiyla va vov wow, wow, ham xuddi shunday vov ham o'zi sukunli bo'lib hammasi o'zi sukunli bo'lib oldi dommali bo'lsa ikki harakat miqdori cho'ziladi masalan yaqulu qola yaqulu qiyla buni o'tgan darsda bilib o'tdik demak madhuchta mad işte. ya'ni vov wow, alif ya shular o'zi sukun bo'lib oldi fatha ali bo'lsa oldi fathali bo'lishi kerak ya bo'lsa oldi kasrali bo'lishi kerak va wow, u bo'lsa oldi dommali bo'lishi kerak bu bo, maddi tobiiy deyiladi maddi tobii ostiga unga qo'shildi maddi badal qo'shildi madda ayva qo'shildi maddisia sug'uro qo'shildi ya'ni qo'shildi deganimiz xuddi to maddi tobi ikki harakat miqdorida cho'zilyaptiku xuddi bular ham ikki harakat miqdorida cho'ziladi far'aylar esa ikki harakatdan ikki harakat miqdoridan ko'proq cho'ziladi ularda inshaalloh joyida gapiramiz inshaalloh biz o'tgan darsda maddi badalni bildik juda ham oson edi bugun inshaalloh sizlar bilan maddu tobi unga qo'shiladigan ikki harakat miqdorida cho'ziladigan maddul ayval haqida bahs yurgizamiz maddu ayval nima ayval o'zi o'zbekchada evaz degani o'rniga degani o'rniga degani masalan arablarda arablarda ismni oldida nima bo'ladi yo fatha teng tanvin bo'ladi yoki domma teng dommalik tanvin bo'ladi yo kasralik masalan muhammadun muhammadun so'zi muhammadun oldi oxirida nima bor tanvin bor tanvin qanaqa tanvin dommalik dommalik tanvin va masalan jaa muhammadun desangiz jaa muhammadun muhammad keldi muhammad bu yerda foyi dommali bo'lishi kerak endi ariflar shuni nima qilishadi jaa muhammadun deb turib u tanvin bilan harakat bilan aytishmaydi jaa muhammad deydi ya'ni dalda tanvinni yo'q qilib turib dalda sukun bilan aytishvadi jaa muhammad masalan yoki fathali holatda roaytu muhammadan chunki roaytu muhammadan bunga tanvin fathali tanvin qo'shiladi yoki kasralik masalan sallamtu ala muhammadin desangiz yoki sallamtu bi muhammadin desangiz yoki marortu bi muhammadin desangiz bi muhammadin bu yerda kasra domma va kasra bo'lgan holatda domma va kasra bo'lgan holatda arablar sukun bilan to'xtavergan masalan jaa muhammad marortu bi muhammad ammo fathali bo'lgan holatda masalan roaytu muhammadan desa roaytu muhammadni ko'rdim desa fathaliga shu fathada roaytu muhammad deb to'xtashmagan roaytu muhammad deb to'xtashmagan o'z o'zidan tanvin ikkita tanvin o'z o'zidan bittasi olib tashlanadida alifga alif evaz bo'lib keladi alif bitta tanvinni o'rniga alif evaz bo'lib ketadi nima deyishadi roaytu muhammada deydi roaytu muhammada bu yerda alif qo'shilib qoldi xuddi shunday qur'oni karim ham xuddi shu tarzda keladi qaranglar tanvin vaqf holati bu faqat vaqf holatda ya'ni vaqf degan to'xtaish holatda lekin vasl holatda qo'shib o'qib ketish holatda bu o'zini ya'ni biz yuqorida o'rgangan tajvid qonun qoidasiga ko'ra ketaveradi faqat bu yerda vaqf holatda vaqf holatda vaqf holatda tanvin nosib alifga evaz bo'lib ketadi va u ikki harakat miqdorida cho'ziladi qarang misolni qarang masalan aliman bu yerda aliman bu tanvin bor tanvin bor aliman nasb holatda endi qanday to'xtaymiz shuni aliman deb to'xtamaymiz alima deb to'xtaymiz bu tanvin yo'q bo'lib ketib o'ziga alif mana bu alif bu nimada madduiva deyiladi mana uni o'rniga kelib qolgan tanvinni o'rniga kelib qolgan alif shuning uchun mad o'zi mad harflar tavinni o'rniga kelib qolgan mad deb turib madda deb nomlangan juda ham oson masalan alimun bo'lsa mana shu faraz qilaylik alimun bo'lsa alim deb to'xtashgan arablar alimin bo'lsa kasrali bo'lsa alim deb to'xtashgan to'xtash holatda vaqf holatda shuning uchun ham qur'oni karimda vaqf va wa ibtidoni bilgan odam eng zo'r o'qiydi qur'oni karimni shunga e'tibor berish kerak qanday holatda to'xtaladi to'xtashga e'tibor qur'oni karim o'qib ketib turib harakat bilan to'xtalmaydi masalan mana ammo fatha mana bu fatha holatda ya'ni tanvin oxiri tanvin bo'lgan holatda buni alim alim deb to'xtashmagan yoki aliman deb to'xtashmagan balki alima deb ikki harakat miqdorda cho'zib qo'yishgan alima deb mana ikkinchi misolimizda ham xuddi shunday masalan ahadan ahadan qayerda shu holat ko'rinish kelsa qur'oni karimni o'qiyotsangiz u madduava mana shu yerda to'xtasangiz qur'oni karim to'xtasangiz shu yerda bunday to'xtaysiz tanvin bilan to'xtamaysizda masalan ahadan bo'lsa bo'lsaha ahada ahada tushunarli bo'lyapti ahada Mas, ma an ma an bo'lsa bunga nima deb to'xtaladi ma a bu yerda yana bitta tanbeh yana bitta tanbeh tanbeh shuki mana ma andi oxirida alif yo'q ma an xuddi shu turishda yozilgan ammo to'xtash paytida ma a ma a mano mad mana mad yo'q bo'ladi qur'on karim yozilmagan ammo to'xtashda ikki harakat miqdorida to'xtaladi sava mana sava an bo'lsa to'xtashda qanday işte, to'xtaymiz sava a ikki harakat miqdorida harakatlar qanday ikki harakat deyapmiz ikki harakat shundan iboratki ikkita masalan a deysiz a masalan ba harf bo'lsa ustida fatha bo'lsa ba ba deysiz yana bitta bo'lsa ba ba deb a aytdingizku shu zamonni o'z ichiga oladigan ikkita ada miqdorda cho'zasiz ba uchta bo'lsa ko'proq ba to'rtta bo'lsa ko'proq ba beshta bo'lsa undan ham ko'proq oltita shu harakatlar miqdorida cho'zilinadi bu harakatlar miqdori qur'oni karimni o'quvchisining o'qish darajasiga ko'ra bo'ladi masalan siz hadr o'qiyotgan bo'lsangiz u miqdor yana ham siz qur'oni karim tez o'qiyotgan bo'lsangiz u miqdor kamayadi u miqdor kamayadi tadvir o'qiyotgan bo'lsangiz sal ko'payadi tahqiq o'qiyotgan bo'lsangiz yana ko'payadi bu barmoq bilan ba'zi ustozlar bizga shu barmoq bilan o'rgatadi barmoq bilan emas balki harakatlar bilan bilinsa shunda maqsadga muvofiq bo'ladi harakatlar bilan mana sava an sava a sava a deb to'xtaladi sava an deb to'xtalmaydi tanbeh mana birinchisi in mana in sha an bor tanvin bor bu yerda endi bunga to'xtaganimizda insha a bu tartibda to'xtaymiz ammo qur'oni karimda bu yo'q bu alif yo'q lekin yo'q bo'lsa ham siz nima qilasiz mana shundan evaz tanvindan evaz qilib ikki harakat miqdorida cho'zasiz masalan mana shu yerda to'xtamoqchiman insha a, In -a, -a. deb to'xtayman ammo vasl qilib o'qib o'qibket'q ketsam undan keyingi nimaga harfga qarab undan keyingi hijo harfga qarab qo'shib masalan ixfo bo'lsa ixfo inhor bo'lsa ilhor qilib ketaveraman inshaa shu yerda tushundiniz alif yo'q lekin alif yo'q bo'lsa ham siz alif bordek nima qilasiz ikki harakat miqdorida to'xtaysiz ikkinchi tanbeh ikkinchi tanbehimiz masalan ism uni oxirida tay marbuta bo'ladi

nima qilib to'xtaysiz mana bu tani haga aylantirib yuborasiz haga aylantirasiz qanday to'xta masalan jannatan bo'lsa siz uni to'xtayotganinizda vasl qilib o'qib ketishdi o'qib ketasiz ammo vaqf qilib to'xtayeganinizda janna deb mana sukunlik sukunlik ha bilan to'xtaysiz jannatan bo'lsa jannatau undan keyingisi jannatau qo'shib ketasiz keyingi nimaga to'xtash ya'ni o'qib bosil qilib o'qib ketayekansiz ammo unga unga to'xtaydi to'xtamoqchi bo'lsangiz jannah deb to'xtaysiz jannah oxirida sukunlik ha bilan to'xtaysiz mana ikkinchi misol masalan qorrya qorryatan bo'lsa ham bunga ham xuddi shunday qoruya deb to'xtaysiz tanvin mana tada haga almashtirib yuborib so'kunlik qilib to'xtaysiz to'xtash paytida shunday ammo vasl holatda esa keyingi harfga keyingi harf agar ixfo harflar ibhor harflar hijo harf shunga qarab turib tajvid qonun qoidasiga ko'ra o'qiverasiz ammo to'xtashda esau qovruya deb to'xtaysiz bu shaklda yozilgan bo'lsa ham xuddi shu shaklda to'xtaysiz ammo qur'oni karimda bu shu shaklda yozilmagan men yozib ko'rsatdim qur'oni karimda xuddi shu turishda ammo to'xtamoqchi bo'lsangiz qovruya deb to'xtaysiz nasb holatda ya'ni nasb deganim fatha holatda to'xtashlikni bildiz mana inshaada bu, bu yo'q bo'lsa ham fatha bo'lishligini bildiz mana bu oxiri ta, taymarbutalik ismlarda ham qanday to'xtashlik bildiz mana shu maddul ayvad deb nomlanadi buni shunday o'z zehningizga jamlab oling hech qachon esdan chiqarmang juda judayam oson unaqangi bir qiyinchiligi yo'q shuni bilib oling kechagi darsimizda maddi badaldi o'tdik maddi badal ham juda ham oson edi mana bugungi maddul a ham xuddi shunday oson inshaalloh qur'oni karim o'qiyotganingizda shu joylarga e'tibor bering bugungi darsimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetdi sog' bo'ling salomat bo'ling keyingi darslarda ko'rishguncha xayr السلام عليكم ورحمه الله وبركاته